Alaykum. Ismim Shahzod Yo'ldashev. Qirg'izistondan bo'laman. Oybek Bozorovni IP kurslarini o'quvchisiman. Oybek aka ustozimiz. Biz nima deymiz? Oybek akaga rahmatlar aytamiz. Judayam yaxshi natijalarga erishdik. Kursni sotib olganimizdan mingdan ming xursandmiz, ya'ni rozimiz. Bu to'la kursga qilgan to'lovimizdan hech ham ikkilanmaymiz. Ilm o'zimizga qilingan investitsiya deb hisoblaymiz buni. Ancha ilmlarni o'rgandik. Shu BIMG yo'nalishi bo'yicha yaxshi natijalarga erishdik. Hozirda ikkita kanal yurityapmiz. Shorts yo'nalishimiz уже monetizatsiyaga ulanib, yaxshi daromadlarni keltirishni boshladi. Long videolarga harakat qilyapmiz. Endi Xudo xohlasa, ulardan ham yaxshi natijalarga erishamiz. Agarda shu o'qish niyatida yurgan bo'lsanglar, ikkilanmay o'qiveringlar. Bu o'zimiz uchun ilm bo'lib qoladida. Nimadirni o'rganib qolsak, bizga yaxshi bo'ladi. Ha, mana bu bizni kanalimiz statistikasi. Statistikamiz, так, 48 soatlik 742 ming просмотр olyapti. Ha, mana bu 60 minutga 24 ming. Bu shorts yo'nalishimiz bo'yicha. Long videolarimiznikini ham hozir bir harakat qilib ko'rsatib o'tamiz. Ha, bu bizni long video BIMG kanalimiz. Qo'yilganiga 2 kunmi bo'ldi. Ha, 19 ming просмотр. Уже sekin sekin rekomendatsiyaga chiqyapti, просмотр olishni boshladi. Bir olyapti, bir kamayib. Xudo xohlasa, yangi boshlaganmiz, buni ham yana ustida qayta ishlab, Xudo xohlasa, yangiliklar bilan bo'lishib boramiz.